bor sepiladiganda undan anaqani hidi keladi. Prям sassiq bo'ladi, chidolmaysizlar uni hidiga. O'sha pranka qilmoqchiman. Zakaz qilib borsam, bir kun qayergadir borgan. Naboda zapiskalar bu joyga qo'yib bermaylik, iltimos. Keyin zakaz qilsam, kelsa u, keyin bir kun hammamiz 4 ta bola bilan, 3 ta bolalarimiz bilan naqa ko'rishsak, keyin nima demoqchiman? Keyin aytaman-da, suv ichishim kelib qoldimi yoki nimadir aytaman. Keyin olib kelib beringlar deyman. Uchaloqliga magazin kirib ketgan. Vaqt mashinaga sevama chiqishgandan keyin Dildor nima qilding deyshadi. O'shani sizlarga qo'yaman keyin. Sizlar oxirgi kunlarda ularni kontaktimga qanaqa saqlanib qilib qo'yganimni bilsanglar edi. Anvar akani insofsizim A deb saqlanib qo'yganman. Faxriyni insofsizim F deb, Hamidni insofsizim X deb, Jamini insof bergan qarorchida mana bunaqa anu turibdi. Ezoga iymoni butunim deb qo'yib qo'ygan. Farangiz degan jiyanimga iymonini asragan. Insof be degani ham bor. Нам нужно, что думать. Hammani shunaqa saqlanib qilganmisiz? Hammani shunaqa saqlanib qilganmisiz? Odamlarni jinni qilasizlar, fan akkauntlar. Opa, men sizni hurmat qilaman, juda ham rahmat, Qo'g'otagon. O'qing savollarda xo'p bo'ladi. Risola degan o'rtog'ingiz bormi? Menga o'rtog'im dedi. Risola degan o'rtog'im yo'q, Risola degan singlim bor. Hamma iymon, insof o'zi sizda bormi? O'sha da bor. Вот именно iymon, insof, vijdon degan narsa menda borda. Odamlarni xafa qilsam vijdonim qiynaladi. Odamlarga yolg'on gapirsam vijdonim qiynaladi. Zararga foiz qolibdi, nada будет. Anvar aka qo'shiq qachon premyera bo'ladi? Anvar aka shu talami? Kanalga ne chiqmayapsiz? O'ziga. Soat joy qo'yib qo'ymadim. 1 minutda kelaman, to'xtab turinglar, haymi? Seni deb yor barchasidan kechaman. Ben bir otur var. Seni de iade işte. Seni ham o'chmayapti. Qarama, kimlar o'tirgan ko'rinmas ekan. Qara. Sanda hech ko'rmayapti? Ko'ryapti, 4-5 ta odam ko'ryapti. Kimlar bor? Yozib o'rishsan. Men ko'ryapmanmi? Ha, sen подписка tashlaganman senga.
Tashiganlaring ko'ryaptimi faqat? Yo'q. Eshitilyapti. No. Risola degan siniz yozibdi ekan. Risola xonimmi, aksi oxiri bilmayman. O'rtoqlar, unaqa narsalarga boshimni ochmaylar, iltimos. O'zim hayotim, o'zimni tashvishlarim o'zimga yetadi. Beraman 2000 mi? A? 2000? 2000 ga hozir pul Bor, 1000 so'mlik. nima? Qurt. Qurtingizni o'zingizning nada bo'ladi. 2000 so'mga borib element olasan. Voy, bu yerda 2000 lik qolgan kod bormi? Şimdi qattiq bunaqa gapiryapman men. Turadi men desam. Jonbek bilan yoshib shunaqa tilim shunaqa jingalim ketadi. Tak, yoningizda o'tirgan O'zi qiz o'tirgan kim? bo'lsa, Yonida o'tirgan qiz. opa juda ham chiroylisiz. Mashalloh deng. Bitta ayting, mashalloh deng. Mashalloh. Chidamisiz. Shukran. Shukran deysizmi? Rahmat. Shukran. Bilaman, ayim Saidmidi? Olib chiqdi-ku. Tomyasiz deydi, unda qilib Gulzora ham paroda qilib chiqdi. Ko'rding? Seni deb yor barchasidan kechaman. Mana o'qib bering. Bu holda salom qilasizlar. Bu juda ham chiroyli ekansiz. Jonim kechir meni. Ha, Dildor shunaqa. Qo'lyolchi o'qimma. Jonibek, qalaysan? Joni nima? Joni, o'zi Joni ismi. Assalomu alaykum. O'tkazib olay. Assalomu alaykum. Yaxshi. Voy, ko'rinib qoldingiz. Молодец, lekin yaltiratib qo'yibdilar. Pastga o'tiraman. Seni deb qatlardasan, uydaman, qatta bo'laman boshqa. Birodar, nada будет. Kech bo'lganda biz ko'chaga chiqmaymiz-ayu. Qalaysizlar opa, yaxshi. Bonu deb boring, Bonu, qalaysiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz opa? Rahmat, yaxshi. O'ydot. Hayotingizda o'zingizga bergan eng katta motivatsiyangiz nima? Bilmasam. Motivatsiya haqida men bilmayman. Voy, opa chamay, rahmat, yaxshimisan? O'zingizni uyingizdamisiz? Boshqa kim uyda bo'lishi mumkin nada будет. Вообще shirinsiz jonim, rahmat. Jonim. Salom, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Surxondaryodan salom, yaxshimisiz? Rahmat. Yuzingizga nima qildi? Yuzimgami kalta yedim desam ishonasizlarmi? Buni tarixi juda ham uzun. Tushuntirib o'tirishga esa должен emasman. Dildor, siz ham sevgan yigitingizni ayting, hammaga bitta siz qoldingiz. Sevgan yigitim bo'lsa agar aytardim. Pocheylar.
Ayshi chiroylisiz, rahmat. O'lay agar ishoninglar, kimlar o'tirgani umuman ko'rinmayapti. Juda g'alati bo'lib qopti Instagram. Siz bilan familiyamiz bir xil ekan. Gapiravur narsa. Ertalab yana shu ahvol bo'ladi. Kiyadigan kiyimlarni tegida bo'ladi. Bitta tortiq hammasi tushadi yerga. Nasi 15 mingdan kam ko'proq ol. Yatadimi? Eting bor-ku sevganingiz. Nima? Shu asarni ha, erkaklar. Bugun 10 4 kundan kelgan sevishganlar kuni. Doimgidek sen va men uchun Zahiriddin Muhammad Boburni tug'ilgan kunlari. Faxriyor-ku sevganingiz. Shu qo'lim hali ham tuzalmayapti. Kuydirib olgandim buni. Qaranglar, qanaqa katta kuygan. Ko'zingizga nima ishlatasiz? Chiroyli ekan. Ko'zimni ancha muncha odam yaxshi ko'radi вообще-то. Sizlar bilmaysizlar просто. To'y qachon? Bugun kech bo'ldi, ertaga to'y. Siz ham bir ket qo'ydirdingizmi-da? Go'zallashish kerak asallarim. Dildor Sobir bilan Javohirga salom deb. Sobir, Javohir, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Sobirni tanimayman-ku, Javohir menimcha sinfdoshimiz, to'g'rimi? To'g'ri aytdim? Mana hamma sinfdoshlarim ichida eng sodiq qolgan, har doim men yozmasdan ignor qilsam ham doim yozib turadigan, mendan har 2 kunda hol ahvol so'rab turadigan, mana shu bitta shu sinfdoshim qoldi. Jonibek degan sinfdoshim. O'zi azaldan bolalar bilan ko'p chiqishganman, qizlar bilan umuman chiqisha olmasdim. Va shuni yana bitta isboti mana. Yog' qo'yish kerak. Yesang ol. Bir hafta yeyman shu shokolad. Darrov chiqibdi. Xonasiga kirsam, shokolad bitta chilaga qo'yib ketgan. Men yig'ib olaman uni. Nima yeb qo'yaman? Nafslaring buzuqda hammani yeyverasanlar. Olib qo'ygan, yig'iyotgan shokolatimni ham. Voy nafsi joyida odam. Nafsim joyida mana. Shokoladga joyida, ovqatga emas. Ovqat yeyish kerak-da, suxamiyat qilayib yuravermasdan. Ezo qara. Iymoni butunim qarang. Faxriyor bilan sevishganmisizlar, sizlar rostini ayting. Allah, yo'q. Sevishmayapti, men ovqat bermayman deb o'ylashgan. Pochchendan o'lasan. O'zi yigit pochchasi olgan. Seni deb Hamid bilan ham, Faxriyor bilan ham, Anvar akasi bilan ham gaplashmagan. gaplashmaganman, tushundinglar? Вообще-то. Ko'zingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Bachkanasiz.
Voy, mashalloh. Yoqmasa ko'rmang, iltimos. O'zi olib keldi shokoladni. O'zi olib yeb ketayotgan qaranglar. Yemadi-da, chunki. Tursin, yeyma. Naryoqda bor olasan. Salomat bo'l. Kimga? Qaysi pat pishigimga? Montella baby. Jinni. Briket moda uchunmi yo tish? Nima deb o'ylaysizlar? Telefonim qo'shga joy topolmayapman. Juda ham sho'xsiz, rahmat. Bitta sho'x odam kerak-ku, to'g'rimi? Hamma men yoqtirmayman shunaqalarni o'zidan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? deydigan odam. Xolmatovich, assalomu alaykum, jigarim, sog'omonmilar? Sidoy, nada vujud, o'zingiz zasravosizmi? Poponelar sog'omonmi? Mana hayotga motivatsiyani bugun prямой efirdan anaqa boshladim. Qorin ochdi, bo'ldi. Aka nima jo'natib yuboring, nima yegiz kelyapti, ko'ngil nimani xo'jist qilyapti. Hozir o'zi shuna qilaman, pishiraman, 5 minutda tayyor bo'ladi. Как раз xonim emas, bugun shuba qildim. Aka jo'natib yuboring, Yandexdan tashlab chiqarib yuboraman. Nima gap o'zi? Tinchmilar o'zi? Yaxshimi ishlar, o'rmayaptimi, tishlar bezovta qilmayaptimi, ichki ishlar? Qilgani bo'laveradi. Rahmat sekin. Ma gaplayinda, keyin malaqvoz, qaylarda yashama, qaylarda yurma, qaysi maskanlarni aytmagin havas. Meni bir lahza yodingga olib, seni sevishimni unutmasang bas. Unutmasang bas. Ko'rdingmi? Hamma narsa ket ulanib ketadi. Sidoy, siz keldi, kayfiyat keldi. Alhamdulillah zo'r. Ay mashalloh akam o'zimmi. Ko'chada ish. Oldingizdagi qiz kim? Ezo! Jimotir! O'ziga yozadi. Voy dod. Qor seryozni ochdi, burgerlar yo'qmi? Aka, burger o'zim bo'lsam bo'ladi. Men yozvormisan? Oldingizdagi qiz kim debmi? Bor chiqib kel, vechna sen qo'nchiradigan odamsan. Ko'zingizga ko'z tegmasin, rahmat. Voy dod, rahmat. Voy 5 marta emas. Assalom, rahmat deb qo'y. Assalom, rahmat. Ko'zingizga ko'z tegmasin yana. Malikaxon, rahmat jonim. Mana qo'shib reklam. Aka, sizni reklamangiz burgerga anu bo'lmaydi-yu. Siz katta reklamalar olishingiz kerak, birodar. Sidoy, nada будет. Kerak emas, burger gapam kelmay qoldi. Mana qizim boshladi Rafina. O'tirgim kelyapti. Telefonni qo'ygim kelyapti qaygadir. Shu kimmi? Izoza. Nima yozaza? Izoza deb yozishibdi kimdir. Assalom. Sumaya. Izoza kelajakda qiz farzandli bo'lsa, ismini Sumaya qo'yadi. Sumaya? Nega? Просто aytaman. Amam tengda Sumaya deb yozib qo'yganiga to'g'risanmi? Ko'z tegmasin, siz yoqqansiz, не только sizga. Ezo. Kulma, nimaga kulmaysan? Har bahor yo'lingda. Kuldirmay tursa chiroyli aytib beraman. Intizor kutaman ahdiga
vafodor yurakda. Qo'shiq e'lon qo'yaveraman, jim gapirma. Yo'q, menda postingga qo'yganingni. Voy. Nargiz aytor. Meda? Aldama, aldama, qiynaverma meni. Sevgan edim bir seni. Aldama, aldama, ezaverma meni. Yuragim olgan senmisan. Qaysi biri? Tamam. Aldama, aldama, qiynaverma meni. Sevgan seni. Aldama, aldama, qiynaverma. Jinni nima deyapti bu? Aldama, aldam. Boshqa. Bitta joyini qo'yganmisan faqat. Aldama, aldama, ezaverma meni. Yuragim yozganmisan. Axirida Yotla. Anki chiqqan 5 minut esting yotlisa. Ikkita eshitish kerak. Qo'y bering, muzikani pog'lash. Nima muzika qo'y bering? Qaysi qo'shiq aytasan? Ishonni qo'y. Nodir Zoitov qo'ygan. Kim? Nodir Zoitov. Yo'q, Shirin Zoitova bittasini qo'ygan. Asal shunaqa asal qo'shiq aytibdilar. Ya! Zaryadkam 1%, 1 minut to'xtab tur. Shu meni aldama hech vaqt. Eshik juda o'zak ketyapti. Qo'shig'i zo'r chiqqan, eshitdinglar. Jim tur, telefonim o'chadi hozir. Bo'ldi. Zoitova bittasi dedingmi? Da. Men uchun dunyoda bor bittasi. U meni, menam uni bittasi. Teng kelolmas ikkimizga mingtasi. Ko'rsataylik chin sevginidir asli. Men uchun. 6 kun bo'lgan. Menga ula. Nima bu ismi nima edi buni? Bir bo'ladi. Nima qiladi bo'lasan endi? O'chirib bitti yo'q. Mana. Bo'ldi. Adis kirdimi? 320 mi? Katta 300 Yo'q. Chiroyli sizda Dildora opa, men sizni juda yaxshi ko'raman. Rahmat. Assalomu alaykum. Erkatoy Shirin qiz, sizda go'zalim. Rahmat. Bu gaplaringizdan keyin erkalanmaslikning ilojisi yo'q. Aslo. Men uchun dunyoda bor bittasi. Cho'ta jami kirmayapti. E'zoza sinizmi, do'stizmi? Kundoshim. Yomon qildi. Astagfirullah. E'zoza tog'amni jiyan tog'amni qizlari. O'zi sen bilasanmi? Opamni qanaqa bo'lishi kerak? Может быть, seningdir. Может быть, yoshmas. O'zi aytyapman, katta ammam qizi bo'lganing uchun. Opadi. Ha, Dildora opa. Shundoq bo'lsin. Baland qil. Buni baland qilib, kilo bo'shatdi. Iltimos. Bittadan. Iltimos. Bu joyni bilmayman. Tursin mana shundoq. Baland tur. Eshitilmaydi, bu yoqda hech kim yo'q. Zorim bor men uchun, dunyoda bor bittasi. U meni, menam uni bittasi. Teng kelolmas ikkimizga mingtasi. Ko'rsataylik chin sevginidir
asli men uchun dunyoda bor bittasi. U manam uni bittasi. Thank you. Mashina et zoru. Boshqasi yo'q. Yur yanımda har nafas, har onam, har bir ondam. Kelmasa. Давай, Bunaki. давай. Buni. Oshiqlarni qo'yga. Oshiqlar gul tutar. To'yinda shunga vals kechaman. Feliz 16 Pro Max mi yo'qdi? 15 Pro Max, 17 bo'lish xohlayapti. Ovozingiz rosa yoqadi, rahmat. Ovozingiz betakror, rahmat. Shtaman dunyodan yolg'iz o'taman. Bu akşam geceler tam geçer. Gezeylik bağırar ikimiz. Salom, assalomu alaykum. Faxriyorning instasini bering. Faxriyor Nazmuddinov. Tonggacha sayragan bahorda. Aminaxon, qalaysiz? Uchqo'rg'ondan salom, salom. Yangrası Oshiqlar gul tutar yoriga, jononiga. Lol qolib beqiyos vasliga, husniga. Shu qo'shig'i Shodiyor akani to'ylarida eshitgandim. Esimda qolmagandi. Anunda shu esimga tushib qoldi. O'shandan beri bilan sevib eshitibman. O'tgan yil edi menimcha. Yo'q, menimcha. Prям ishon. Sevimli kitobingiz. İki Dunyo saodatini tanlang. Guntekin Choliqusha. Tomchi tomchi gul bargida, balkim qiynalaman, buni bilaman. Qachon video chiqarasiz? Ko'rib ichim qizib ketdi-ku. E'zozani instasini bering. E'zozasin. Bulbulday beg'ubor sevaman, aylab bedor. Kelmay takror gilam, sevgim to'la, oshiq yuragimni. Oshiq yurak vafo so'rar, xayollarim sog'intirar. O'sha ruxsor, o'sha ko'zlar. Ovozim bilan bunga yetmaydi. Bular erkak kishi bo'lib o'ziga aytgan. Mani to'nim bilan to'niganman. Ovozingiz yomon chiroyli, rahmat. Ummon baribir ummonde. Ana eshimga borib, sizlarni qandoq chaqarlar, mana bundoq chaqarlar. Asaldeyni qo'y. Munis Eva, Munis xatdan keldi.
ayu. Asaldeyni qo'y, Hasanni qo'shig'i. Chiroyli qizsiz, rahmat. Uchrashmoq, ayrilmoq inson. Hayotning damlari bahor yomg'iri. Uchrashmoq, ayrilmoq inson taqdiri. Mehr ko'chasining yo'qdir oxiri. Uchrashmadik, qayda? Kudra. Aldaysan, Sardor. Hayotning damlari bahor yomg'iri. Uchrashmoq, ayrilmoq inson taqdiri. Mehr ko'chasining yo'qdir oxiri. Bizlar bir qilishib yoshlik chog'ida qaytib uchrashmadik umr bog'ida. Esa bundan keyin Yahyobek G'aniyev armonimni qo'y. Mana sizlarga anaqa muzikalniy chat o'tkazyapmiz. Yashang chala hofiz, rahmat. Salom opa, assalomu alaykum, sizga havas qilaman, rahmat. Chiroyligim gulim, ko'zlaring nega yosh, axir sendan-da ko'p. Yo'llaringga termulib, yuragim yeb o'tarman, hasratdan bag'rim tilib. Faqat seni kutaman, baxtli kunlar bor deya, bu dunyoni tor deya, muhabbat ozor deya. Faqat qo'yib tur, yuzingdan yog'ilsa tabassum. Men hid qildim o'z qo'shig'imni. Tabassum, jimgina tikirsam ko'zingga, doimo baxtli bo'lishim uchun yor bo'lay men tanho o'zingga. Necha ming ko'zlardan izladim, qanchayin zamon qidirdim seni, men faqat sevgingni ko'zladim. Bag'ringdan qo'yib yuborma meni, yuragim seni deya uradi. Kelsang gar yuragim kuladi, bosaman qadamim sen tomon, kelmasang bo'laman men tomon. Yuragim seni deya uradi, kelsang gar yuragim kuladi, bosaman qadamim sen tomon, kelmasang bo'laman men tomon. Hamma biladigan qo'shiqlar qo'yilsa. Yo'q. Bilaman. Sog'inib tonglarim otganda, kutaman seni yorim yolg'iz. Necha bor yonib, necha bor yig'lab o'tadik. Sog'inib tonglarim otganda, necha bor yonib, necha bor yig'lab, yana seni sog'inaman. Asalsiz, rahmat. Assalomu alaykum. Iltimos, meni nickimga yozib yuboring. Sizdan maslahat so'ramoqchi edim. Shu haqida iltimos qilaman. Hali shu haqida men hech narsani javob bera olmayman. Qalaysiz, yaxshi? Assalomu alaykum. Opajonli, Ferza Faxriyon aka ham bormi? Yo'q. Malikaxon, qalaysiz? Sog'indim qo'shig'ingizni aytib bering, iltimos. Hop. Keyingi yil esa sani bilan ishlaydi bo'ladi. Darvozani ochinglar, yo'liga gullar sochinglar, Ezozaxon keladi.
سلام عزیزم خوش آمده خاندان کیا مبارک شود yar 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 yoniga ibo bilan kelibdi yorning xonadoniga hayo bilan kelibdi hay hay mashinaga o'ynaysanmi Dildora